Tishlarida juda ham ko'p muammoli vaziyatlar borligini ko'rishimiz mumkin. Aynan tishlar yo'qligi, pastki tishlarda ham juda ham ko'p tishlar yemirilganini ko'rishimiz mumkin. Aynan o'zlariga mos bo'lgan tish shaklarini tanlab berdi. Eng muhim jihati bu ularning tabassumi, go'zal tabassum. Juda ko'p stomatolog bu narsani joy esdan chiqarib yuborishadi yoki yaxshi e'tibor berishmaydi. Qanday qilib bitta oq Gentrani puli ketganligini hozir sizlarga ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Bugun sizlar bilan men, Farhod Usmonov, tibbiyot fanlari doktori, dotsent, va bugun sizlar bilan bitta bemorimiz aynan Gentrani puliga qanaqa tishga ega bo'lganlarini bugun qadamma-qadam, boshma-bosh ko'rsatib beraman. Faqat Gentrani rangi oq. Xo'p, bu bemorimiz bizga murojaat qilib kelganlarida tishlarida juda ham ko'p muammoli vaziyatlar borligini ko'rishimiz mumkin. Xususan, yuzlariga umuman mos emas, chunki tishlari ko'p holatda, ko'p holatlarda yemirilib ketgan. Buni qayerda ko'rishimiz mumkin? Ayniqsa tishlarini balandligi har xil vaziyatdaligini va formasi har xil vaziyatdaligini ko'rishimiz mumkin. Bittasi keng, bittasi ko'p. Keyingisi, mana bu holatda eski qo'yilgan koronkalarni ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa o'ng tomonlarda esa juda ham ko'p plombalar borligi, oldi tishlarida ham plombalar ko'p borligi va mana bu tomonlarda, щёчный koridor deymiz, ularda qorong'i, ya'ni tishlari bu tomonda yo'qligi va bu tomonda esa aynan прикус lari ham noto'g'ri belgilar bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Va bu esa eng muhimi nafaqat estetik, balkim eng muhim bo'lgan funksional, ya'ni ovqat chaynashga, nutqga kabi muammolarga olib kelishi mumkin. Eng xavfli tomonlardan yana bittasi bu прикус larning hammasi borib borib bo'g'imlaridagi muammolarga olib kelish va uni yanada kuchaytirib yuborishi ham mumkin edi. Endi og'izni, og'iz tomonni yaqinroq ko'radigan bo'lsak, haqiqatdan ham bu yerda ayniqsa tishlarning holati juda ham yaxshi ko'rinib turibdi. Ya'ni bu yerda, demak, ko'p holatlarda, ko'p joylarda mana bunday kariesning belgilari borligi va plombalar, mana bu yerda karies va mana bu yerda plomba, oldinga qo'yilgan plomba va u plombalar, ya'ni kirishish, ya'ni усадка bergani hisobiga kichrayib qolganligi va bu yerda keyinchalik kariesning yana ham rivojlanishiga sabab bo'lishi va mana bu yerda tishlarning shakllari bir-biriga nomutanossibligi, plombalarni, koronkalarni borligini ko'rishimiz mumkin. Va eng qiziqarli jihati, yana ham agar chuqurroq og'iz ichiga qaraydigan bo'lsak, unda ko'rishimiz mumkin, yon tomondan ayniqsa juda ham holatlar yaxshi emas, ya'ni sababi bu yerda aynan tishlar yo'qligi, kulganlarida juda ham o'zlariga noqulay bo'lib, o'zlariga ishonchlari pasaygan bo'ladi. Chunki ayol kishi bo'lganligi sababli ko'p holatda, bilasizlar, ayollarimiz juda ham haligi o'zlariga ishonch bilan kulishlari, oynada o'zlariga qarashlarida eng muhim jihatdan bittasi, to'g'ri, soch, qosh, ko'z, qoshlar bo'lishi mumkin, lekin yana eng muhim jihati bu ularning tabassumi, go'zal tabassum. Aynan mana shu yana bitta bizga murojaat qilishlaridan sabablardan bittasi bu aynan go'zal tabassumga ega bo'lishlari uchun edi. Xo'p, davom etadigan bo'lsak, bu yerda endi bu yon tomondan ko'rib turgan holatimiz va endi oldi tomondan qaraydigan bo'lsak va og'iz ichidan qaraydigan bo'lsak, bu yerda vaziyat, ko'rganingizdek, vaziyat nafaqatgina yuqori tishlaridagi muammolar, balkim bu yerda ko'proq aynan pastki tishlarda ham juda ham ko'p tishlar yemirilganini ko'rishimiz mumkin. Va eng muhim jihatlardan bittasi bu yerda клыковое введение, ya'ni qoziq tishlar ham o'ta ham yemirilib ketgan. Ya'ni qoziq tishlarning yemirilishi keyinchalik funksional muammolar yana ham kuchayib ketishiga va chaynov bosimi noto'g'ri taqsimlanishiga, bu esa keyinchalik butun tish jag' tizimiga, kerak bo'lsa bo'g'imlar va mushaklarga ham zararli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ana endi eng qiziq joyga kelyapmiz. Ya'ni qanday qilib bizga mana shu bemorimizni go'zal tabassum, go'zal, ishonchli va funksional tabassumlarga qanday qilib bitta oq Gentrani puli ketganligini hozir sizlarga ko'rsatib beramiz. Barcha chuqur tekshiruv o'tkazganimizdan keyin aynan mana shu bemorimiz o'zlariga xos va mos bo'lgan tish jag' bo'g'imiga, прикус lariga va eng muhimi tabassumlariga eng mos bo'ladigan maketni tayyorladik. Ya'ni bo'lajak tishlar qanday bo'lishi kerak? Hali tishlariga tegmasimizdan turib, bemorimizni bo'lajak tishlari qanday bo'ladi? Bu tishlarga bemorning yuzlariga, jag'lariga, chaynashlariga, nutqlariga va eng muhimi go'zalliklariga qanchalik to'g'ri keladi? Shuni tekshirib olish bosqichini amalga oshiramiz. Ya'ni bu bosqichda biz bu bemorimiz yuzlaridan, shakllaridan kelib chiqib, aynan o'zlariga mos bo'lgan tish shaklarini tanlab berdik. Bu esa ularning yuzlaridan, yuzlarini shakllaridan kelib chiqdi. Keyingi masala, bu narsa, прикус qanchalik go'zallik, bularni o'zlarining estetik go'zalliklari, ya'ni antropometrik, ya'ni yuzlaridagi holatlarga qanchalik mosligini tekshirdik va eng muhim, ko'rgan bo'lsa, центр larni ham o'zlarining ichlari, past va tepa jag'lari o'zlarini holatiga keldi. Nima uchun? Chunki biz bularda funksional to'g'irlashlarni, ya'ni bo'g'imlarda funksional ishlarni amalga oshirdik. Va bu holatda biz mana bunday natijaga erishdik. Ya'ni bu natijani agar yaqindan ko'radigan bo'lsak, og'izdagi holatlar qanday? Kulganlarida tishlari o'zlarini shakllariga, aynan yuzlarini shakllariga mos va balandliklari ham o'zlariga mos va har bitta tish o'zini o'rnida turibdi. Agar qoziq tishlarga e'tibor beradigan bo'lsak, qoziq tishlari ham o'zini to'g'ri shaklini egallagan holatni ko'rishimiz mumkin. Keyingi etapda yon tomondan ko'rgan paytimizda ham ko'rib turganimizdek, har bitta tishlarni o'zlarini shakliga mos holatda bo'lib turibdi. Ha, tishlari ham, oldingi tishlari ham. Va eng muhim jihatlardan bittasi bu yon tomonda boya mana bitta tishlar yo'q edi. Biz joyida biz implantlar o'rnatdik va implantlarni Implantlarga ham sun'iy koronkalarni taqib berdik va og'iz ichini ko'radigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, mana bu yerda eng muhim jihatlardan bittasi, ya'ni biz bo'lajak tishlarni qilayotgan paytimizda aynan o'zlarini tishlaridan yo'qotilgan qismidagina tiklanadi. Bu aynan vinir uchun, vinirni bilan tiklanayotgan paytda eng muhim jihat hisoblanadi. Va mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsak, o'zlarini tishlari balandligi mana buncha edi. Biz bularni tishlarini yo'qotilgan qismini, ya'ni tekshiruv natijasida aniqlab o'stirib chiqdik. Oldingi tishlari mana bu qalinlikda edi, uzunlikda edi va biz bularni to'g'ri shaklda, to'g'ri nimada tiklab va bemorimizga oldindan tasavvur paydo bo'lishlarini ko'rsatib berdik. Yana bir muhim jihatlardan bittasi bor. Juda ko'p stomatolog bu narsani joy esdan chiqarib yuborishadi yoki yaxshi e'tibor berishmaydi, lekin muhim jihatlardan bittasi bu nafaqat oq estetika, balkim bu розовый estetika deymiz. Ya'ni bu milklarga bo'ladigan e'tibor. Eng muhim jihat milklar nima uchun? Chunki tishlarni oziqlanishi, ildizlarni oziqlanishi, eng muhimi go'zallik, sog'lomlik aynan milklar orqasidan keladi. Shuning uchun biz milklarni ham hisobga olganmiz bu yerda. Chunki bemorimizda boya undan oldingi rasmlarda ko'rganda duo holatlarida ko'p holatlarda milklarning ahvoli ham yaxshi emas. Biz milklar bilan ham ishlab, bo'lajak tishlarimizni qilayotgan paytimizda nafaqat estetika, balkim milklari ham qanday holatda bo'ladi, shuni ham biz to'g'ri hisobga olib qilganmiz va ko'rib turganingizdek milklari ham juda ham sog'lom, aniq, eng muhimi chiroyli holatda bo'lib turibdi. Ana endi wax-updan o'tib oldik, tekshiruvdan o'tib oldik, hammasi yaxshi. Ana endi biz texnikimizga vinirga zakaz beramiz. Zakaz berganimizda bemorimizga mutaxassisimiz hali vinir yasashdan oldin uni qanday shaklda bo'lishini birinchi test drive varianti, ya'ni har bittasini dona-dona vinir qanday bo'lsa shunday holatda qilib beradi. Faqat material vinir bo'lmaydi, plastmassa bo'ladi. Ya'ni mana bunday holatda. Bu holatda mana ko'rsanglar har bitta tishlari alohida alohida milklariga bosim beryaptimi yo'qmi, shakllari qanaqa, bir-birlariga kontaktlari qanaqa va eng muhim jihatlardan o'zi tishlari bir-biriga mutanosibligi, bir-biriga to'g'ri tushyaptimi yo'qmi, tishlari qanaqa shakl, sentrlari o'zlariga, yuzlariga mosmi yo'qmi. Mana shu etap eng finalniy bosqich deyiladi. Shu etapdan keyingina biz haqiqiy vinirni olishimiz mumkin bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, Gentrani puli o'z-o'zidan emas, ya'ni har bitta bosqich, vinirlar bosqichi, umuman vinir tayyorlash o'ta ham mashaqqatli, juda ham mayda, lekin shu bilan birgalikda o'ta mas'uliyatli ish. O'ta mas'uliyatli. Har bitta bosqichi bironta kichkina xatoni ham kechirmaydi. Chunki biz bu yerda millimetrlarda ishlaymiz. Shuning uchun eng muhim jihati qimmat bo'lishiga ham va mas'uliyatli ish bo'lishiga ko'proq bu narsa shunga bog'liq. Chunki biz bu ishga juda ham katta mas'uliyat, diqqat, e'tibor va eng muhimi tajriba va bilim bilan yondashamiz. Yana bir eng muhim jihatlardan bittasi bor, ya'ni bizni mehnatimiz aynan mana shunaqa vinirlar, koronkalar bilan tiklayotgan paytimizda mehnatimizda yarim qismini egallaydigan eng asosiy qismidan bittasi bu aynan tishlar va vinirlarni yasab beradigan mutaxassislar. Ya'ni bu vaziyatda biz o'sha mutaxassislarni eng premiumdan foydalanganmiz. Chunki bizga bemorimiz eng zo'ri, eng premium, eng zo'r bo'lishini talab qilganlar. Shuning uchun ham biz o'z sohasi ustalarini taklif qilamiz. Nima uchun? Agar e'tibor beradigan bo'lsanglar, har bitta narsaga e'tibor berilgan. Agar e'tibor bersanglar, forma, tishlarni shakllari, mana bu yerdagi morfologiya deymiz biz stomatologlar tilida, lekin tishlarning shakli, o'ziga xosligi, ya'ni o'zi tishlar tabiiy jihatda qanaqa eng chiroylisi bo'ladi, o'sha narsa yasab beriladi. Va shulardan bittasi mana bu yerda прозрачка deymiz, ya'ni quyoshga chiqqanda, quyoshda yoki yorug'likda tishlarni shunaqa tovlanadiki, xuddi odam o'zini tabiiy tishlaridek chiroyli tovlanadi. Ya'ni bu ularni to'g'ri shaklda bo'lishi, go'zalliklari, yuzlariga, tishlovlarga, plyuslarga mos bo'lishidan tashqari, yana eng yuqori darajadagi estetik go'zallik. Va mana shu holat aynan shu mutaxassislar tomonidan ushbu bemorimizga maxsus yasab berildi. Biz ko'p holatda bunday ishlarni biz avtor yoki mualliflik vinillari ham deb ataymiz. Va eng muhim jihatlardan bittasi, biz bu ishlarni laboratoriyadan, ya'ni mutaxassislarimizdan kelgandan keyin eng avvalo o'zimiz tekshirib ko'ramiz. Ya'ni bizni tekshiruvimizdan, bizni juda ham chuqur har tomonlama tekshirib olishda o'tadi. Shundan keyingina biz bemorlarimizda bu narsani tekshirib, ularning roziligini olganimizdan keyin bemalol ularni taqib, ularga topshirishimiz mumkin bo'ladi. Tekshirish juda ham muhim etap hisoblanadi, chunki bu juda ham mayda millimetrlarda, hattoki 0,3-0,4 millimetr haqida gap ketyapti. Bunday vaziyatda biz mutaxassis tomonidan kelgan ishlarni o'zimiz qo'limiz bilan olib, tekshirib, kattalashtirib ko'radigan apparatlarni, mikroskoplarni tekshirib, har bitta sifatini tekshirib olamiz. Shundan keyingina bemorimizga topshiramiz. Va endi ishimizni final qismi, ya'ni bemorimizga ushbu vinillarni topshirganmiz. Endi natijaga bemalol o'zingiz baho berishingiz mumkin. Juda ham ishlarimiz chiroyli chiqdi. Bu Bizni bahoyimiz emas, balkim bizni bemorimizni baholari. Va mana shu holatdagi yaxshilab ko'radigan bo'lsak, tishlari o'zlarini ranglariga tanlab, moslab rang tanlandi, yuzlarni shakllariga qarab turib tishlarni shakllari tanlandi va eng muhim jihati, ya'ni funksional jihatdan jag'lariga, прикус lariga, umuman yuz tuzilishi va umuman ovqat chaynashlariga va nutqlariga mos bo'lgan vinirlarni bemorimizga topshirdik. Esingizda bo'lsa, bundan oldin bularni до holatlarini ko'rgandik, ya'ni bizga birinchi kelgan holatlarda bu yerda juda ham ko'p muammolar bor. Tishlarida, прикус balandlik pastlarida, центр lari yuqori joy past joyga mos kelmagan edi, bo'g'imlarda muammo, ayniqsa yuzlarning terilarida, ajinlarda ko'p muammolar bor edi. Lekin mana bu hozir после holatni ko'radigan bo'lsangiz, bu holatda bu narsa umuman boshqatda, ya'ni tish qo'ydirilgan vinirlar, lekin eng muhimi bularni o'zlariga, yuzlariga, umuman estetik jihatdan har tomonlama mos va xos bo'lgan premium darajadagi vinirlarni o'rnatib berganmiz. Yana bir eng muhim jihati va o'zimiz ayniqsa maza qiladigan joylardan bittasi bu розовый estetika, ya'ni biz vinirlarni o'rnatayotgan paytimizda qanaqa darajada aniqlik holatida milk va tishlarni charxlaganimiz va mana bunday tishlari to'q bo'lgan holatda mana bunday oq bo'lgan va juda ham chiroyli bo'lgan vinir holatlarini qilganimiz va bu qanchalik bir-biriga mos bo'lib, milklar xuddi o'zlarinikidek bo'lib qabul qilindi va bu narsa estetik jihatdan ham, funksional jihatdan ham umuman garmoniyada bo'lishini ko'rib turibmiz va bu jihati eng muhim jihat bo'ladi. Aynan shu narsalar premium bo'lishligi va eng muhimi bemorimizni o'zlariga yoqadigan va nafaqat chiroyli, balkim uzoq xizmat qiladigan premium darajadagi vinirlar hisoblanadi. Albatta, bu bemorimizni talablari shunday yuqori bo'lganligi uchun biz eng hamma ishlarni yaxshisini, eng premium darajasini ishlatganmiz. Lekin har bitta holat biz uchun individual. Shuning uchun albatta sizni tekshiruvdan o'tkazganimizdan keyin, ko'rganimizdan keyin, aniqlaganimizdan keyin aynan sizga mos va xos bo'lgan vinirmi, tishmi, koronkami, butun hammasini nafaqat chiroyli estetik, balkim funksional, uzoq xizmat qiladigan va ishonchli professional xizmatlarni taklif qilishimiz mumkin. Agar sizga ham mana shunday estetik jihatdan chiroyli va shu bilan birgalikda ishonchli vinir xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda описание da o'zimiz haqimizda ma'lumotlar qoldirganmiz va shular bilan bog'lanadigan bo'lsangiz, bizni mutaxassislarimiz siz bilan bog'lanib, sizni konsultatsiyaga yozib qo'yishadi.